Tug'ruqdan keyin nimalar aslo mumkin emas? Birinchidan, 1,5 oy davomida parli hammom qabul qilmang. Chunki bachadon o'z holatiga qaytmagan bo'ladi va qon ketib qolish xavfi ortadi. Ikkinchidan, qattiq parhez qilmang. Vitaminlarga boy ovqatlarni iste'mol qiling. Bu sutingizni ko'paytiradi. Uchinchidan, og'ir uy yumushlarini aslo bajarmang. Uyqu va dam olishni e'tiborsiz qoldirmang. Chaqaloq uxlagan paytda siz ham birga dam olib, kuchga to'ling. Bu tanangizni quvvatlantiradi. To'rtinchidan, tuqqandan keyin 1-6 hafta davomida jinsiy aloqa qilmang. Bachadonga infeksiya tushish xavfi ortadi. Beshinchidan, кесарево kesish orqali tuqqandan keyin 1-6 hafta davomida korset kiyish yoki belni qattiq bog'lash aslo mumkin emas, chunki bu chok bitishiga zarar keltirishi mumkin. Tug'ruqdan keyin o'z salomatligingizga judayam e'tiborli bo'ling, chunki siz keyingi homiladorlikka sog'lom tayyorlanishingiz lozim.